xalqlarning milliy oshxonasida o'ziga xos o'ringa ega. O'tkir hidli bu mahsulot sog'lik uchun juda foydali. Sarimsoqdagi o'zgacha birikma bu alitsin bo'lib, u antibakterial, antivirusli zamburug'larga qarshi va antioksidantlik xususiyatiga ega. Shuningdek, u qon aylanishi, ovqat hazmi va immun tizimiga yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Qon bosimini tushiruvchi va tozalashga yordam beruvchi selen, alin va adjon kabi fitonutrientlar manbaidir. Quyida sarimsoqning sog'lik uchun foydali bo'lgan 20 ta xususiyatini sanab o'tamiz. 1-chisi, bakteriya va viruslarga qarshi kurashish. 2-chisi, teri infeksiyalarini davolaydi. 3-chisi, qonni suyultiradi. 4-chisi, kayfiyatni ko'tarishga yordam beradi. 5-chi xususiyati, yurak va tomirlar himoyasi. 6-chisi, xolesterin miqdorini tushiradi. 7, qon bosimini tushiradi. 8, sarimsoq allergiyaga qarshi kurashishda yordam beradi. 9, nafas yo'llari uchun davo. 10, diabetda yordam beradi. 11, qadoq va so'galga qarshi. 12, saraton profilaktikasida. 13, tish og'rig'ini qoldiruvchi dori sifatida. 14, ozdiruvchi xususiyati xolesterin. 15-chisi, artrit bo'g'imlar yallig'lanishidagi og'riqni kamaytiradi. 16, bolaga, ona qornidagi bolaga vazn ortishiga yordam beradi. 17, qalqonsimon bezga foydasi. 18, zamburug'ga qarshi. 19, sarimsoq infarkt va insultni oldini oladi. 20, sarimsoq saraton kasalligiga qarshi kurashishda foydalidir. Sarimsoq B6 vitamini manbai bo'lib, bu darmondori immun tizimini sog'lomligiga va yangi hujayralar o'sishi uchun kerakdir. B6 vitamini tushkan kayfiyatni ham ko'taradi. Sarimsoq yuragimizni miokard infarkti va ateroskleroz kabi yurak qon tomir kasalliklaridan himoya qiladi. Sarimsoq polisulfidlarni ham o'zida jamlagan bo'lib, u qon bosimini nazorat etishga ko'maklashadi. Sarimsoq qondagi trigliserid, shuningdek, xolesterin miqdorini tushirish xususiyatiga ega. U astma va nafas siqishi, niotsenizm va yo'talda yordam beradi va bronxitni davolaydi. Sarimsoq allergik rinit kabi nafas yo'llaridagi allergik yallig'lanishlarni yo'qotadi. Shuningdek, yangi tayyorlangan sarimsoq sharbati toshmalar va hasharotlar chaqqandagi qichishni bartaraf etadi. Yanchilgan sarimsoqni og'rigan tishga bosilsa, antibakterial va analgetik ta'sir qiladi, ya'ni og'riq sezish qobiliyatini yo'qotadi. Biroq milklarda achishni qo'zg'atishi mumkin. Har kuni sarimsoq iste'mol qilish saratonga chalinish xavfini kamaytiradi. Bu xususiyat sababi uning tarkibida allilov va sulfidlari borligidir. Olimlarning ta'kidlashicha, sarimsoq ona qornidagi bolaga vazn orttirishga yordam beradi. Buning uchun homilador ayol sarimsoq solib tayyorlangan ovqatlarni iste'mol qilish kerak. Biroq, onaning bundan oldingi farzandi katta vazn bilan tug'ilgan bo'lsa, sarimsoq iste'molini kamaytirgan yaxshi. Jinsiy yo'llarning zamburug'li va bakterial infeksiyalari sarimsoq tarkibida ko'p miqdorda mavjud bo'lgan alitsin tufayli muvaffaqiyatli yo'q qilinadi. Bunday hollarda sarimsoq yog'li kapsula yoki parashoklardan foydalanish mumkin. Sarimsoq juda ko'p yodni o'zida saqlaydi va qalqonsimon bez kasalliklarida samarali davo vositasi hisoblanadi. Agar siz sarimsoqni noto'g'ri saqlagan bo'lsangiz va u sizda o'sib chiqqan bo'lsa, yaxshi. Siz uni tashlab yuborishingiz shart emas. Aksincha, albatta ovqatlaning. Bu sezilarli darajada foydali bo'ladi. Bu g'alati tuyulgan haqiqat.
sarımsoq unib chiqqanda faqat sarımsoq ko'chatlari uchun emas, balki inson salomatligi uchun ham foydali bo'lgan juda ko'p biologik faol birikmalar faollashishi bilan izohlanadi. Qora sarımsoq nima? Sabzavotning qora shakli Koreyada ixtiro qilingan. Ba'zida u fermentatsiyalangan deb ham ataladi. Garchi u haqiqiy fermentatsiya uchun zarur bo'lgan mikroorganizmlarning ta'siriga duch kelmasa, sarımsoq boshlari 1 oy davomida 60-80 darajaga qadar isitiladi va keyin uni xona haroratida yana 1,5 oy ushlab turadilar. Keyin sarımsoq qora rangga aylanadi va undagi ko'plab antioksidantlarning konsentratsiyasi sezilarli darajada oshadi. Ammo u alitsinni yo'qotadi. Uyda fermentlangan sarımsoq tayyorlash haqiqiy emas. Siz uni faqat xun takviyalari shaklida sotib olishingiz mumkin. Burun oqishi, tomoq og'rig'i, ko'k yo'tal bo'lsa, kun davomida sarımsoq hididan bir necha marta nafas olish foydali bo'ladi. Hamma kichkina sarımsoqni iste'mol qilgandan keyin odam og'zidan chiqadigan yoqimsiz hid haqida biladi. Bundan tashqari, sarımsoq tanaga va teri orqali kiradi. Masalan, agar siz oyoq tagini sarımsoq boshi bilan ishqalasangiz, bilagingizdan ham tez orada sarımsoq hidi chiqadi. Sarımsoq ishtahani oshiradi. Agar siz ortiqcha vaznga ega bo'lsangiz, uni iste'mol qilmaganingiz ma'qul. Sarımsoq oshqozon, jigar va buyrak kasalliklarida jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Quyidagi hollarda taqiqlanadi. Oshqozon va 12 barmoqli ichakning oshqozon yarasi, surunkali gastrit, oshqozon ichak traktining boshqa kasalliklari. Foydali xususiyatlariga qaramay, balandlikda ishlashda yoki yuqori xavf bilan bog'liq holda sarımsoqni muntazam iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Sabzavot tarkibidagi sulfanil, gidroksil insonni chalg'ituvchi, e'tibor bermaydigan va kechiktirilgan reaksiyaga sabab bo'ladi. Bu esa haydovchilar va uchuvchilarning hayotiga xavf tug'diradi. Prostata bezining kasalliklarini davolash yoki oldini olishda ta'til yoki kasallik ta'tilini olish tavsiya etiladi. Me'yorida iste'mol qilinsa, sarımsoqning foydasi yuqori. Sabzavot o'zining terapevtik ta'siri va qiymati jihatdan hech qanday nojo'ya ta'sirlarsiz ko'plab kimyoviy moddalar bilan raqobatlasha oladi.